Alo. Yaxshi, rahmat, kim bu? Tanımay qoldingmi bir pasta? Esingdan chiqarib yuboribsan-da meni. Tanımadım, kim bu? Kamol aka men. Bir pasta esdan chiqarib yuborish yaxshi emas. Menga boshqa telefon qilmang. Tinch qo'ying meni. Bilaman, yerga tegayotgan ekansan. Kel, oxirgi marta bir ko'rishib gaplashib olaylik, muxlis. Siz bilan gaplashadigan gapim ham. Ko'rishga xolim ham yo'q. Menga boshqa telefon qilmang, iltimos. Men senga hozir bir narsa tashib yuboraman. Sen bu narsani ko'rganingdan keyin sen o'zing qidir topasan meni. Uyinga shoshganing, shoshgan. Yana kech qoldim, sotdi qaring. Agar bunaqa bo'ladigan bo'lsa, uyingdagilarni uxlatib chiqqan. Voy, bu nima deganingiz? Tavba qildim. Men kubo ishda bo'laman. Kechqurun senga vaqt ajratsam, seni vaqting bo'lmasa, g'alati yo'q, masalan. Uf, Kamol aka. Sizni deb gap eshitaveramanmi? Nimaga tushmaysiz? Bilasanmi? Agar sen ayoling uchun gaping qonun bo'lmasa, demak bu sen ayoling emas. Sizga tushunish juda ham qiyin. Xarakteringiz og'ir. Meni xarakterim bilan muomalamni adashtirma. Xarakterim, xarakterim. Bu meni xarakterim, hech qachon o'zgarmaydi. Muomalam esa seni o'zingga bog'liq. Men aytganimni qilsang, men senga bor mehrimni ko'rsatmoqchiman xolos. Kuni bilan ishda bo'laman. Kechasi senga vaqt ajratganimda, seni vaqting bo'lmasa. Nima? Yoki menga ishonmaysanmi? Nega unaqa deysiz? Ishonaman. Axir sizni yaxshi ko'raman-ku. Siz ham meni yaxshi ko'rasizmi? Bilasanmi? Seni shu oychalik emas. Shu yulduzlarchalik yaxshi ko'raman. Rostdan. Menga ishon. Men aldamaysiz, tashab ketmaysiz. Nima? Men aldoqchilarga o'xshaymanmi? Men bitta gapiraman. Endi aytdim-de. Voy, o'tirishimni qarang. Bo'pti, ketdim. Yaxshi qoling. Mayli, bora qo.
Yaxshi dam ol. Hayır. Yiyimiz mi? Bo'ldi, qonim to'ydi. Ozgina gaplashib o'tiraylik. Bilsang, oxirgi payt juda ham g'alati ishlar bo'lib ketyapti. Nima bo'ldi yana? Aytsam ishonmaysan. Sarvar, o'rtog'im bordi-yu. Yaqinda to'y bo'lgandi. Shunaqangi katta to'y bo'lgandi. Shunaqa orzu-havas, yangi imorat, shunaqa yangi Oho, judayam, u bola 5 yil to'yga tayyorgarlik ko'rgandi. 20 kunda ajrashib ketdi. Kelini siri fosh bo'pti muxlis. Bechora bola shunaqa siqilib qolgan. Kelin bundan 1 yil oldin bitta bola bilan toqqa chiqqan. Yaxshi ko'rgan yigit bo'lgan ekan. Rosa tog'da aylanib, har xil rasmlarga tushgan ekan. Yani yamanlık bilmiyman. Lekin so'rashga noqlay bo'ldi. Ishqilib o'tgan kuni yaxshigina yurishgan edi. Mehmondorchilikka borib, o'ynab kulib, rasmlarga tushib. Bugun ertalab bir kun ichida ishonging kelmaydi. Balki bola qiz aldagandir. Endi bilib bo'lmaydi. Balki İshongandir. Ayol kishi qiz bola shirin so'zi gadosi bo'ladi. Balki shirin so'zlarga uchgandir. Mayli qo'yin Sodiq aka, o'zimiz haqimizda gaplashaylik. Kafedingiz tushurmen. Sen o'zing-ku. Faqat kayfiyatingni tushirib, o'zing emassan. Qachon qarasam, men bilan gaplashib turgan bo'lasan-da, xayolingda boshqa narsani o'ylab turgan bo'lasan. Sodiq aka, axir necha marta aytdim? Hammasi yaxshi. Nega tushunmaysiz? Aniqmi? Aniq. Nima deb ishontiray? Hammasi yaxshi, hammasi joyida. Qanaqadir o'zing emassan. Nimadir qiynayaptimi seni? Nima bo'lyapti? Umuman tushunmayapman seni. Axir sizga aytdim-ku. Nimadir gap bo'lsa, sizga aytaman. Hech qanaqa gap bekitmayman-ku. Yaxshi. Shunaqa bo'lsin har doim. Lekin ozgina o'zingga kelib olishing kerak. To'y ham o'tadi, ketadi. Keyin haqiqiy hayot boshlanadi. Ketdikmi? To'xta, ozgina o'tiraylik. Muxlis, sog'inib qoldingmi? Maynavozchilik qilmang. Men bilan hazillashmang. Kamol aka, iltimos. O'sha rasmlarni o'chirib tashlay qoling. Chunki oxir turmushga chiqyapman.
Mani telefonimdagi narsaga sen xo'jangi qilyapsanmi? Mani eshit, buni xohlasam o'chirib yuboraman, xohlasam yana qayta-qayta jo'natib yuboraman. İltimos, o'chirib tashing. Axir hammasi o'tmishda qolib ketdi-ku. Sen uchun tugagan bo'lsa, men uchun hali tugagani yo'q. Bo'lajak turmush o'rtog'ingga yuborsam, menimcha to'ying atmen bo'lsa kerak. Bo'ldi qiling. Maga, sen meni tashab ketasan. Nima, men senga ishga sig'masligim kerak. Men sizni tashab ketmadim. Siz menga xiyonat qilgansiz. Keyin shu gaplarni ko'rishib gaplashib olaylik. Nima deysan? Xo'p. Qayerda? Har doimgi joyda-da. Yaqinlashib qoldim. Kevur. Men seni kutaman. Hozir kelsa, har bir ta shartlarimga baribir ko'nishga majbur bo'ladi. Boshqa ilojisi ham yo'q. Ko'mayim qatta borardi. Qalaysan, muxlis? Kel o'tir. O'tirmayman. Shoshilyapman, vaqtim yo'q. Rasm bilan o'chirib tashin. Vaqting yo'q bo'lsa ketishing mumkin. Men seni majburlab ushlab turganim yo'q. Kamol aka. Iltimos. Rasm bilan o'chirib tashin. Iltimos. Rasmlar. Mana telefonimda. Xohlasam o'chiraman, xohlasam yo'q. Odamga o'xshab gaplashsang, gaplash. Bo'lmasam ketishim mumkin. Kamol aka. Shu ishlaringizni qo'ya qoling, iltimos. Men turmush qurmoqchiman. Baxtli bo'lmoqchiman. Iltimos, baxtimni buzmang. Nima, meni baxtsiz qilib o'zing baxtli bo'lmoqchimisan? Axir baxtli bo'lishga haqqim bor-ku. Sen meni tashlab ketib, xohlagan odamga tegib ketaverasanmi? Tushunsiz-chi, siz oldingidagi seva olmayman. Sizdan ko'nglim qolgan. Siz oldingi sevgan muxlisa yo'q endi. Agar meni qo'limdagi rasmlar bo'lajak turmush o'rtog'inga yetib borsa, qaysi ahvolga tusharkin, kuyov bola? Maza qilib tomosha qilarmikan rasmlarimizni? Yuboraymi? Iltimos, Kamolaga unday qilmang. Iltimos, o'chirib tashing. O'tmish, o'tmishligicha qolib ketdi-ku. Nima xohlasangiz shuni qilaman. Faqat unaqa ish qilmang. Bo'ldi. Bitta shartim bor. Qanaqa shart? Turmush qurasan. O'sha sen xohlagan odamingga tegasan. Faqat men bilan munosabatlaring to'xtamaydi. Munosabatlarimiz davom etadi. Nima? Bu nima deganingiz? Odammas ekansiz, pastga ekansiz. Ha, men shunaqa odam. Xullas. Xohlasang shu. Qara. Senga hozir javob ber demayman. Ertalabgacha bemalol o'ylab ko'rishing mumkin. Ertalabgacha o'ylab ko'rib, menga javobini aytishing mumkin. Sana javobingni kutaman. Sal o'nroq. Siz sal oldiroq chiqsiz. Aha. Mana. Ana. Yaxshi. Sen bu yoqqa turgin.
Bo'ladi, zo'r. Sal unroq. Qani bitta ko'ray mana shu rasmni. Mana aka. Yaxshi. Chiroyli chiqibdi. Ha, zo'r. Mana bilan ko'ring. Zo'r. Gap yo'q. Yoqdimi? Ha, zo'r. Zo'r chiqibdi. Endi buni orqalarga shaharlarni qo'yasiz-da. Ha, ha, orqasiga tabiat manzaralarini qo'yamiz. Zo'r. Yoqdimi? Yoqdi menga. Ukam. Mana bu xizmatlaringizga. Rahmat aka. Iye, bu ko'pga aka? Bu avans. Zo'r qilib man tashqi bering, to'ydan keyin esdalikda. Xo'p aka. Xudo xohlasa yana men shuncha beraman. To'yimiz kuni ham o'zingiz olib berasiz, xudo xohlasa. Xo'p bo'ladi aka. Xotir olmang aka, zo'r chiqadi. Xudo xohlasa aytganingiz kelsa, mayli bizga ruxsat bo'lmasa. Ha, bir daqiqa. Nomeringizni tashqarida yozib olamiz. Mayli, mayli. Yuring. Sizda bir muhim gapim bor edi. Mayli mi aytsam? Mayli, gapirur. Nima gaping bor? Nega jimsan? Gapir. Mayli, qo'yavering, keyin aytarman. Mendan nimanidir yashiryapsanmi? Yo'q, yashirmayapman. Aytmaysanmi nimadir gaping bo'lsa? Voy, nima ham bekitardim. Shunchaki to'yimiz haqida so'ramoqchi edim. So'ror, nima gaping bor? To'yimiz qanaqa o'tadi? Juda ham hayajonlanyapman. O'ylamagin, hammasi yaxshi bo'ladi. Kiyimlaring tayyor bo'ldimi? Yaxshi. Nima bo'lsa ham mendan yashirmagin, xo'pmi? Nima bo'lsa menga aytgin. Nimadir yoqmasa ham aytgin. Xo'p. Menga ishoning. Sizni hech qachon aldamayman. Aldamaganman. Senga ishonaman. Xo'p. Yaxshi bo'ladi. Qalay kayfiyatlaring endi? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Zo'r. Havo ham zo'r bo'lyapti. Nimasini aytasiz? U joyga borsak bo'lar ekan. Sodiq aka. Xo'p, qayerga boramiz? Bilmadim, tabiat qo'ynigami? Chiroyli joyga. Xo'p, qayerga borsak bo'lar ekan? O'zingizning kayfiyatlaring yaxshimi? Bugun ham ko'rishganimiz yaxshi bo'ldi-da. To'g'ri. Kel, Anhorni bo'yiga boramiz. Thank you.
Haligi, ben borolmayman. Shortga to'xtatvoring, işim chiqib qoldi. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Keyin gaplashamiz, iltimos. Faqat noto'g'ri tushunmaysiz. O'zimga borib tashi. Yo'q, kerak emas, rahmat. Bu qizga nima bo'lyapti? Tushunmay qoldim. Ben seni kıdırmayan joyim kalmadı. Sen hala şu yerde oturupsan mı? Kemal aka. Ketin iltimos. Tinç koyayım bana. Hoz bo'lajak turmuş ortağım keladi. Kesa nima qipti? Kesa kiyursin. Kesa menga emas, senga yomon bo'ladi. Kemal aka ketin dedim. Turaveringizdan ketin. Qayerga ham ketaman, sandan javob olmasdan hech qayerga ketmayman men. Ey, menga qara. Har bitta yurgan yo'llaringda men paydo bo'laman. Kerak bo'lsa, tushlaringda ham meni ko'rasan, tushundingmi? Har nafasingda meni eslaysan. Shunchalik hayoting shirin ekan, roz bo'lib qo'ya qolman bilan bo'lishga. Men senga muhlat berdim. Odamgarchilik yuzasidan senga tushuntirdim. Lekin sen hatto kech javob yozmading, telefonim qilmading, to'g'rimi? Sen meniki bo'lishing kerak. Qo'yvoring. Menga qara. Esingdan chiqarma. Men kerak bo'lsa seni o'ldiraman. Tushundingmi? O'ylab ko'r yaxshilab. Odammas ekansiz. Ketib mendan yiroqlan, qiynadingmi yo aytgin, aytgin rostini aytgin, bir zum o'zingga qaytgin, bilmay sevgim qimmatin, o'yladingmi yo aytgin, to'qib yolg'on etaklar, uydirading cho'pchaklar, dilim etib bermaklar, o'ynadingmi yo aytgin, aytgin rostini aytgin, bir zum o'zingga qaytgin, bilmay sevgim. Rostini aytgin, bir zum o'zing.
Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Uzrsiz kech bo'lganda bezovta qildim. Hech qisi yo'q. Siz meni tanimaysiz. Yo'q, taniyman sizni. Ha, tanisim. Ha, muxlisaning yigitsiz. Bilasizmi negina? Siz bilan bir masalada gaplashib olmoqchi edim. Xo'p, qanaqa masala? Bilasiz, yaqinda muxlisa bilan to'yimiz. Eng yaqin dugonam deb siz aytganda. Mana shu 2 haftaning ichida muxlis juda ham o'zgarib qoldi. Nega o'zgaradi? O'qishlar bilan balki yurgandir. Yo'q. Uni nimadir muammosi bor. Mendan ham, uydagilardan ham yashirib. Bilasizmi? O'z shunaqa-yu. Balkim shu o'qishlarga kirib ketib, kitoblar o'qib, sizga e'tibor bermay qo'ygandir. Yo'q, unaqa emas. Unaqa emas, uni nimadir qiynayapti. Negina sizdan iltimosim bor. Qanaqa? Mana shu suhbatimiz faqat o'rtamizda qolsin. Albatta, faqat siz ham aytib qo'ymay muxlisaga. Xo'p. Noto'g'ri yo'lga bormasin. Men sizga indiniga qo'ng'iroq qilaman. Xo'p. Sizdan iltimos. Uyo bu yoqdan gaplashib. Nima qiynayapti uni? Unga nima bo'lgan? Shuni bilib bersiz. Men bilmasam bo'lmaydi. Ertaga to'ydan keyin u bir narsa chiqib qolib, oramiz yana ham yomonlashgandan ko'ra, hozir sababini bilganim yaxshi. To'g'ri. Meni to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Ha, bexijolat. Uzr, siz ham kechikib aytib bezovta qildim. Yo, mayli. Xo'p, yaxshi bo'ldi. Rahmat. Mayli. Ko'rishguncha, yaxshi bo'ling. Nima bo'lganini tushunmadim bu qizga. Assalomu alaykum, Sadiq aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi. Qayerda o'sus? Do'konda edim. Ishlayman. Men qishdan chiqdim. Darslaring tugadimi? Ha, tugadi. Yaxshi. Senga uzuk olayapman. Rostdan. Zo'rku. Do'kondan chiqib qo'ng'iroq qilaman. Qo'ng'irog'ingizni kutaman. Olib ketaman. Mayli, ko'rishguncha. Ehtiyot bo'ling. Bo'pti, o'zingni ehtiyot qil. Xo'p. Hehehehe
Muhabbat bir imtihondir. Har bir oshiq o'tolmas. Muhabbat o'tli dostondir. Har kim yozib bitolmas. Muhabbat bir o'chmas olov. Har bir oshiq chidolmas. Muhabbat bir sinov ko'prik. Har kimsa ham o'tolmas. Muhabbat bir olis yo'ldir. Har bir oshiq yetolmas. Muhabbat bir baland cho'qqi. Har kim manzil etolmas. Muhabbat bir omad qushi. Har bir oshiq tutolmas. Muhabbat bir sirli qo'shiq. Ahaddayin aytolmas. Muhabbat bir imtihondir. Har bir oshiq o'tolmas. Muhabbat o'tli dostondir. Har kim yozib bitolmas. O'rtoq yaxshimisan? Rahmat, o'rtoq. O'zing qalaysan? Men aytgan ish nima bo'ldi? Hal bo'ldi, mana. Yozib ol. Rahmat, o'rtoq. Xo'p. Seni topishingni bilardim. O'rtoq, o'zi bu odam kim? Tanisan buni? Ke, juda ham muhim edi. Kerak emas, qiziqmagin. Shuni telefonda aytganingda SMS qilib tashlavorardim, o'rtoq. Kelib ketganingda shunchalik gapiryapsanmi? Yo'q, shunchaki ovora bo'lish emas. Men shoshayapman, o'rtoq. Alo. Assalomu alaykum, Sodiq aka, yaxshimisiz? Tabriklayman, uylanayotgan ekansiz. Valaykum assalom, rahmat, kim bu? Endi meni kimligimni so'ramang. Muxlis degan qizga uylanayotgan ekansiz. Muxlisdan Kamol kim deb so'rasangiz, o'zi javob beradi. Uylanishdan oldin surishtirish kerak, aka. Menga qara, sen o'zing kimsan? O'zidan so'ray. O'zi aytadi. Menga qara, nomeringni ochib qo'ygin. Ey, menga qara. Tushunmadim. Jinnusun. Bu nima qilganing? Nomchiga chiqaryaptilar. Alo. Alo, Sodiq aka, qayerdasiz? Nomchiga chiqib ketdingiz? Men Navoiy ko'chadaman. Asabiylashib ketyapman. Nimaga, nima bo'ldi? Nimaga jahlim chiqmaydi? Men qara. Muxlis. Kamol kim? Sendan so'rayapman. Kim u? Men sendan so'rayapman. Kim u Kamol? Sodiq aka, hozir anavi. Hozir tushuntirib beraman borib. Iltimos, faqat noto'g'ri tushunmang. Nimani tushuntirib berasan? Savolimga javob ber, bo'ldi. Siz noto'g'ri tushunmang faqat. Hozir borib tushuntirib beraman, iltimos. Haligi u gapir. Borib tushuntirib beraman. Tezroq kel, men seni kutib turaman. Bo'ladi, xo'p. Bu yana qanaqa yangilik bo'ldi, ha? Kamolaga keting dedim. Turingizdan keting. Qayerga ham ketaman, sandan javob olmasdan hech qayerga ketmaymanman. Nimalar yashiribsan? Yo'q, yashirmayapman. Aytmaysanmi nima gaping bo'lsa? Thank you.
kerak bo'lsa, tushlaringda ham meni ko'rasan, tushundingmi? Har nafasingda meni eslaysan. Shunchalik hayoting shirin ekan. Oz bo'lib qo'yaman bilan bo'lishga. Men senga muhlat berdim. Odamgarchilik yuzasidan senga tushuntirdim. Lekin sen hattoki javob yozmading, telefon ham qilmading, to'g'rimi? Sen meniki bo'lishing kerak. Aleyküm selam. Hoş geldin. Kim bu kamağını? Sadık aka, sizge hamasını çöntürü beremem. Fakat ne doğru düşünmeyi iltimas. Hey, menge kare. Doğrusunu ayt. Nemege çayını alıyorsan? Nemege özünü buna kadar tutuyorsan? Menden nemege yaşır yapsan? Doğrusunu ayt. Yaman boladık hazır. Hiç narsa. Çayını almakın diye yapman senge. Hiç nemege yaşır geldim yok. Sadık aka, nemege çünmeyesiz. O bilan. Hey, men senga gapir dedim. Qonimni qaynatmagan hozir bu narsa qilib qo'yaman seni. Nimadir bo'lgan? Yo'q, hech nima bo'lmagan. Siz noto'g'ri tushunyapsiz. U bilan aloqam yo'q. Bo'lmasa 2 haftadan beri meni aldaysanmi? Aldaganim yo'q. Men nima bo'lsam bo'ldim 2 haftaning ichida. Bekorga masaganda shuncha. Sodiq aka, menga ishonmaysizmi? O bilan hech qanaqa aloqam yo'q. Nimaga tushunmaysiz? Kimdan kutsam ham sendan kutmagandim. Bugun nozida men buni baribir tagiga yetaman. Sen hech qachon meni aldamaysan, tushundingmi? Sen meni bilmasagansan. O'sha Kamol akanga aytib qo'ygin. Meni aldamaysanlar, tushundingmi? Men aybim yo'q-ku. Nimaga eshitgisi kelmayapti? Nahotki menga ishonmaysiz. Axir siz sevaman-ku. Kimdan kutsam ham sendan kutmagandim. Aybim yo'q deyapman-ku, Sodiq aka. Nimaga tushunmaysiz? Yaxshimisan Ahro? Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Rahmat. O'zgarib ketibdi-yu joylar. Ha, shu ozgina remont qilgandik. Sen oldinga bitta ish bilan keldim. Xizmat aka. Qara. Mana bu rasmlarni ko'ryapsanmi? Ha. Bunisini ham ko'rdingmi? Ko'rdim. Shuni men tashqi berishim kerak. Bo'ldi aka. Orqasiga fon qo'yib berish kerakmi? Nima? Orqasiga fon o'zim ham qo'yib olaman. Qanaqa qilib berish kerak unda? Kiyimsiz qilib berishing kerak. Yo'q, aka, uzr. Lekin unaqa ish qila olmayman. Qo'limdan kelmaydi. Menga qara. Meni yaxshi bilasan, to'g'rimi? Ha-ha. To'g'rimi? Ishga olib kirdimmi shu yerga sen? Men orqali ishlayapsanmi? Demak, qilasan. Tushundingmi? Aka, asabimni buzma. Aka, men o'zim ijarasini to'lab ishlay deyapman-ku. Oy, gap qaytarma menga. O'tirmamdo. Men senga shuncha yordam berdim, to'g'rimi? To'g'ri. Ha? Shuncha yo'q sharoitingda turib berdimmi? Nima aytganimni qilmayapsan? Mana shu qo'llaring rasmga olyaptimi? Olmay qo'yadi. Tushundingmi? 2 kundan keyin kelaman. Telefoningga tashib yuborman rasmni. 2 kun vaqt. Tushundingmi? Thank you.
Muhlisa. To'xta. Nima deysan? Nima bo'lyapti senga? Hech nima. Shunchaki. Darslarda ham nega bunday o'tiribsan, tushunmayapman senga. Shunchaki kayfiyatim yo'q. Qo'y, yur. Nega o'zingdamasan? Nima bo'ldi senga? Iltimos, hozir so'ramagin. Keyin aytib beraman. Men hayron qoldim. Men mendan sir yashirayapsanmi? Ehtiyotganim yo'q. Shunchaki hozir aytgim kelmayapti. Iltimos, hozir so'ramagin. Tushunmadim. Men ketdim, mazam bo'lmayapti. Ustozga bir nima deb qo'yarsan. Darschi. Tushuntirib aytib, o'zing bir nima deb qo'yarsan. Yaxshimisiz, Nigina? Rahmat, yaxshi. Shuna qilib, nima yangiliklar gaplashdingizmi Muxlisa bilan? Kamol degan bolani taniysizmi? Kamol? Xabaringiz yo'qmi? Yo'q, kim u? Kamol. Kamol Muxlisani avvalgi yigiti. Bilasizmi? Hozir oralari umuman unaqa yaxshi emas. Sovuqchilik tushgan. Allaqachon aloqalar uzilgan. O'zichi u Kamol g'irtdaydi bola. Avvalgi yigiti deng. O'rtasida hech qanaqa munosabat bo'lmagan. Tushunarli, Nigina. Tushuntirish shart emas. Bilasizmi orasi qanaqa uzilgan? Kamol 2-3 ta qizlar bilan yurganini Muxlisa ko'rib qolib, uning ustiga Kamolni o'zida ham ancha ayb bor. Menimcha shuning uchun. Nima deb o'ylaysiz, Nigina? Hozir ham Muxlisani Kamolda ko'ngli bormi? Yo'q. Ko'ngli yo'q. Shunchaki bilmadim yana. Nima bo'lgan bo'lsa ham o'tmishda qolib ketgan-ku. Tushunarli. Rahmat sizga. Muxlisa umuman u bilan hozir aloqa qilmaydi. Hatto ko'rsa ham nafratlanadi. Sizdan iltimos, Nigina. Menga o'sha bolani telefon raqamini top bera olmaysizmi? Topishga top bera olaman, ammo u bolani qanaqaligini bilmaysiz. U bolani qanaqaligi muhim emas. Menga telefon raqami kerak. Shuni bugun hal qilib bering, iltimos. Bugun? Ertaga mayli. Mayli. Iltimos sizdan. Harakat qilaman, lekin va'da bera olmayman. Menga yordam bering. Hozir sizdan boshqa hech kim yordam bera olmaydi. Iltimos. O'zingizning dugonangizga ham yordam bergan bo'lasiz. Ertaga to'ydan keyin ajrashib, u bir narsa bo'lib ketgandan ko'ra, hozir hammasiga aniqlik kiritganimiz yaxshi. Yordamingiz uchun rahmat sizga. Mayli, rahmat sizga. Rahmat, Nigina. Xo'p, sog' bo'ling. Uzr kech bo'lganda bezovta qildim. Kamol, Kamol. Eh, Muxlisa, Muxlisa, nimalarni boshlab yuribsan, ha? Nahotki mendan yashirgan siri bo'lsa bu qizni. Sezudim o'zi, bu qiz mendan nimanidir bekitayotganligini. Hozirgi qizlarga nima bo'lgan o'zi? Thank you.
Ahror. O'tiribsanmi ishlab? Assalomu alaykum, Komilik, yaxshimisiz? Alaykum assalom. Nima bo'ldi biz ish? Ha, aka, bo'p qoldi ishingiz hozir. Mana aka. Buyoqki. Mani yaxshilab eshit. Bundan keyin men nima ishim tushadigan bo'lsa, indamay qilasan, tushundingmi? Xo'p aka. Bekor qildim shu ishni. Zo'r insonsiz-da, Sodiq aka. Hech qanaqa kamchiligingiz yo'q-a? Yo, bu nima deganing? Mening kamchiliklarim ko'p, faqat to'ydan keyin ma'lum bo'ladi. Seni qanaqa kamchiliging bor? Men odamlarga ishonaman. Sodiq aka. Bitta savol bersam maylimi? Mayli. Evaziga hech nima so'ramasdan mehr berish mumkinmi? Mumkin albatta. Onam doim shunaqa qiladilar. Muxlis. Sen hech narsadan xafa bo'lmagin, xo'p? Men doim seni xursand qilib yuraman. Senga shunaqa mehr berib baxtli qilaman. Hech qachon ota-onang yo'qligini bildirmayman. Yaxshiyam hayotimga siz kirib keldingiz. Meni hech qachon tashlab ketmaysiz-a? Muxlis, shuni unutma. Har bir kelgan sevmaydi. Hech bir sevgan ketib qolmaydi hech qayoqqa. To'g'ri. Men seni juda ham qattiq sevaman. Baxtimga bor bo'lgin. Nimaga qo'ng'iroq qilaveradi? Ahmoq. Muxlis, menga qara. Nimaga telefon qilsam qizilni bosib qo'yibsan? Uf, Kamol aka. Bo'ldi, orqamdan yurarman. Telefon qilishni ham, orqamdan yurishni ham bas qiling, iltimos. Senga bitta zo'r yangiligim bor. 0005. Turmush o'rtog'ingning raqamimi? Hozir unga bitta rasmiy yuborsam. Axboring nima kechadi? Kebir yuborib ko'ramiz. Yo'q, yo'q, iltimos jo'natmang. Iltimos, nima desangiz qilaman, faqat jo'natmang. Salom. Bundan keyin men nima desam shu bo'ladi, tushundingmi? Har birta telefon qilganimda bittada ko'tarasan. Tushunarlimi? Xo'p. Ko'rishguncha, salom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Nima yangilik, Negina? Bilasizmi? Kamol bilan Muxlisani ko'rdim. A? Kamol bilan Muxlisani? Ha. Jin ursin, mana shundan qo'rqib turgandim o'zi. Yo'q, siz noto'g'ri fikrga bormang. Aftidan o'zi xohlamay ko'rishgan. Kamolini taqiq qilyapti shekilli. Nima? Kamolini taqiq qilsa, menga aytmaydimi? Balki sizga aytishga qo'rqqandir. Men mashinada o'tib ketayotgandim. Yoniga borishga ham ulgurmadim. Menimcha, ko'ngli hali ham o'sha bolada bo'lsa kerak. Siz ham, menimcha, mendan nimanidir yashiryapsiz. Bilasizmi?
Mana bu yeri boshqa odamda bo'lgan odam bilan yashash qiyin. Yo'q. U faqat sizni o'ylaydi, muxlisa. Gap nimadaligini aniqlab, o'zim sizga hammasini aytib beraman, xo'p? Noto'g'ri xayolga bormang. Ish qilib aytganlaringiz rost bo'lib chiqsin-da. Mayli, kech bo'lib qoldi. Men bora qolay. Uzr. Nima bo'lganda ham rahmat sizga. Yaxshi joy, ha? O'tgan safar kelganimizda ham yoqqan edi. Kelib tursa bo'lar ekan, shunaqa. Muxlis? Ha, ha, juda ham yaxshi joy ekan. Yaxshimisan? Ha, yaxshiman. Tinchlikmi, xayol surib qolding? Tinchlik. Yaxshimisan? Nima ichmayapsan? Yo'q, ichdim. Rahmat. Nimadir bo'lyaptimi senga? Yo'q, hammasi yaxshi. Hozir. Sodiq aka. Kimdan aka, nima bo'ldi? Dugonam. Dugonam narsa jo'natibdi. Muncha hayajonlanasan? Tinchlikmi? Sodiq aka. Nimadan bezovta bo'lyapsan? Aka, mazam bo'lmayapti, keta qolaylik. Hech narsa yeganimiz yo'q-ku, pitsa ham qolib ketadimi? Keta qolaylik, iltimos, boshqa safar ovqatlanamiz, ketaylik. Mendan nimanidir yashirayotganga o'xshaysan. Hiç nima yashirayotganim yo'q. Mazam bo'lmayapti xolos. Ketdik, yuring, keta qolaylik. Tur, ketdik. Nima? Muxlis, qalaysan, tuzimisan? Nima edi? Yomonman. Uyalmasdan yana telefon qilishingizni qarang. Ha, jahling chiqyaptimi? Agar Sodiq akaning rasmlarimizni ko'rsa, bundan battar jahling chiqarganda. Ey, menga qara. Qo'lingdan kelganini qil, tushundingmi? Jonimga tegib ketding. Qildog'imga keldi qiliqlaring. Sodiq akam umma tilingga ham olmagin, tushundingmi? Menga qara, iflosmisan? Odammisan sanam? Pastga shakkansan. Ey, o'zingni bos. Bu nima deganing endi? Og'zingga qarab gapir. Ey, menga qara. Sodiq akammi? Umuman tilingga ham olmagin, tushundingmi? Qani shunaqami? Dunyodan tog' o'tib ketsam ham, erga tega olmay qolsam ham. Ha. Mazaniki bo'lmayman, tushundingmi? Qaytib telefon qilma. Sen majbur qilaman. Hazar qilamasandagi ifloslardan nafratlanaman. Ming la'nat. Hali bu so'zlaringga xuslanasan. Sandagi odam yaxshi ko'rganimga ming la'nat. Afsus. Ey. Bor, ahmoq. Seni bunaqa odam deb o'ylamagandim.
Shunchalikam borarkan da odam. Shunchalikam ko'rib olamanmi? Alo, o'rta yaxshimisan? Ha, yaxshiman. Men uyini oldiga kelgandim. Hozir tushaman. Mayli, xo'p. Yaxshimisan? Qalaysan, yaxshimisan? Yaxshi. Ha, nima bo'ldi? Nega yig'layapsan? O'zim. Shunchaki mazam yo'q. Tinchlikmi? Kel, o'tir, gaplashamiz. O'tir. Muxlis, qo'y yig'lamagin. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Kamol bor-ku. Ha. O'sha meni taqib qilyapti. Qo'ymayapti. Voy. Yerga tegishim bilib turib ham tinch qo'ymayapti. Nima qilay? O'zi shuni gaplashmoqchi edim. Ko'chada ko'rdim birga. Nima dedi u senga? Turmushga chiqqaningdan keyin ham men bilan munosabatlaring to'xtatmaysan. Nima? Deb qolganimga qo'ymayapti. Qancha tushuntirdim. Tushunmayapti, nima qilay? Nima qilishni bilmay qoldim. Siqilmagin. Sodiq ekan bilib qolsa nima deyman? O'zi nega seni ta'qib qilyapti? Bilmadim. Tavba qildim. Nima deyapti o'zi senga? Aytyapman-ku. Nima deb qo'rqitdi deyapman? Aytyapman-ku. Turmushga chiqqaningdan keyin ham men bilan munosabatlaringni davom ettirasan. Bo'lmasa to'yini buzaman deb qo'rqityapti. Qancha tushuntirishga harakat qilib ko'rdim. Yig'lama, asalam. Faqat yig'lamagin. Siqilmagin. To'yni buzish oson ekanmi? Uni qo'lidan hamma narsa keladi. Qo'rqaman, dugonajon, qo'rqaman. Rasmlarimizni har xil nimadirlar qilib, montaj qilib menga jo'natibdi. O'zim ko'zim bilan ko'rdim. Ertaga uni Sodiq akam ko'rib qolsa nima degan odam bo'laman? Voy, asalam. Montaj bilan rasmni farqi bor-ku. Siqilmagin. Qo'l shu uchun ham siqilasanmi? Keyin yig'lamagin, iltimos. Faqat unaqa yig'lama. Balkim Sodiq aka bilan gaplashib ko'rarsan-a? Qo'rqaman. Ular menga ishonmaydilar. Tushunar balki. Yo'q.
Qo'y, siqilmagin iltimos. Siqilmagin, bo'ldi qil, darsga ham bormay qo'yding. O'zingga kelarsan balki. Ko'nglimga dars sig'mayapti. Hech qayerga chiqim kelmayapti. Qayerga borsam orqamdan yuribdi. Hech qo'ymayapti. Qo'y, yig'lama bo'ldi. Bir yo'lini qilarmiz. To'yni buzish oson emas-ku. Uning ustiga boshimga bitgan balo bo'ldi bu. Qanday qutulishimni o'zim bilmayapman. Dardimni hech kimga ayta olmayapman. İçimga yutaverib charchadim. Qo'y, yig'lama. Shunda deb ham yig'laysanmi? Balkim. Balkim Sodiq aka bilan ham gaplashib ko'rarsan, ha? Qo'rqaman. To'yni buzish oson emas. Uning ustiga Sodiq aka seni rosa ham yaxshi ko'radi. Senga ishonadi. Bilasam, hammasidan to'yib ketdim. O'zi qayerdan ham shu Kamol deganiga uchrading. Sodiq aka, biz o'ylagan narsalar to'g'ri chiqibdi. O'sha Kamol muxlisana har qanaqa rasmlarini qandaydir programmalarda montaj qilib sizga jo'natmoqchi ekan. Voy iflosi. Shunaqa deb muxlisamdan rosa qo'rqitayotgan ekan. Shuni menga aytsa bo'ladi-ku. Qanday qilib aytadi? Qaysi yuz bilan aytadi? Sodiq aka ishonmaydilar deb yig'lab o'tiribdi. Uyiga borgandim. Yig'lab o'tiraversin shunaqa. Bir kun shunaqa pantiydi. Unda kech bo'ladi, tushundingizmi? Biz hoziroq harakat qilishimiz kerak. Bu hayot mamot masalasi. Ertaga to'ydan keyin kelinni siri fosh bo'ldi degan narsa uning nomiga yaxshimi? To'g'ri. Siz unga tushuntirishingiz kerak. Qo'rqib sib yurgandan nima o'zgaradi? Nima qo'rqadigan narsasi bormi? Yo'q. Muxlisani qanaqaligini bilasiz-ku. O'zi Kamol, ota-onasi so'zgan, ko'chada edisi. Muxlisani har qanaqa gaplar bilan qo'rqityapti. Kamolning maqsadi sizlarning to'yingizni buzish. Siz umuman unga ishonmang. Qo'rqadigan narsasi bo'lmasa, nega mendan yashirinyapti? Menga qarang. Aldamayapsizmi meni? Voy yo'q. Nima qilaman alda? To'g'risi. Men muxlisani o'ylayapman. Nigina, buni tagiga tezroq yetishimiz kerak. Tushunyapsizmi? Men o'sha Kamol bilan ko'rishmasam bo'lmaydi. Nima qilib bo'lsa ham uni telefon raqamini olib bermasangiz bo'lmaydi. Noma'lum raqamlarda qilayotgan ekan muxlisaga. Muxlis xohlasa buni topvoladi. Agar uni rostdan ham yaxshi ko'rsa, uni oldiga o'z oyoqlari bilan keladi, tushundingizmi? Muxlisi uni yaxshi ko'rmaydi. Kamolni aytyapman. Nigina, sizdan iltimos, menga yordam bering. Nima qilib bo'lsa ham Kamolni telefon raqamini topib, yer tagidan bo'lsa ham uni topish kerak yoki uni chaqirtirish kerak bu joyga. Xo'p. Uzr, sizga ham kech bo'lganda bezovta qildim. Sizga rahmat. Nigina, menga imkon darajasida yordam bering. Mayli, yaxshi qoling. Mayli, yaxshi bo'ling. Yoki bu qizning o'zida ham bir gap bormikan? Hammalaring bir bo'lib, meni ortimdan o'yin qilyapsizlar. Ko'ramiz. Kim o'yinchi, kim o'ynatuvchi? Kim daraxtni shoxida yuradi, kim bargida yuradi? Ikki kunda hammangni oyog'ingni osmondan qilaman. Zo'r bo'ldi. Ha, zo'r bo'ldi.
Yurdugona jon keta qolaylik. To'xta, to'xta. Menga qarang. Siz qanaqa insonsiz o'zi? Namuncha buni tish qo'ymaysiz? Uni yaqinda to'y bo'ladi. Qaytib uyingizga qadamingizni bosmang. Menga qara. Hayoting o'zingga shirin bo'lsa, uni asrab yur. Mani hayotimga umuman aralashma. Nima? Mendan qochib yursan-a? Bitta gapimni hech qachon esingdan chiqarmagin. Sen baribir meniki bo'lasan. Ko'rdingmi? Qo'lidan baribir hech nima kelmaydi. Assalomu O'xshingdan hamma chiqib ketib bo'ldi. Nimaga sen yo'qsan? Men ketdim, Sodiq aka. Qayoqqa? Masam bo'lmagandi. Shuni aytib qo'ysang bo'lardi-yu menga. Masam yo'q edi. Shunga ketdim. Tushunarli. O'zing yaxshimisan hozir? Oxirgi paytda nima bo'lyapti senga? Yo mazim bo'lmaydi. Yo gaplashing kelmaydi. Nima bo'lyapti, ayt. Aytsang-chi. Hech nima bo'layotgani yo'q. Sodiq aka, mazam yo'q dedim. Keyinroq gaplashaylik. Axir men bilishim kerak-ku, nima bo'layotganini. Gapir. Men tushunmadim bu qizga. Insonni taqdir babat bo'ladi. Aytmasam, butun bir insonni taqdir barbod bo'ladi. Nima bo'lsa bo'ldi. Alo. Alo. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Kim bu? Men Suratchi Ahrorman. Xo'p, qalaysiz? Nima xizmat? Haliki, sizda muhim gapim bor edi. Xo'p, eshitaman. Tinchlikmi? Studiyamga kela olasizmi, iltimos? Muhim gapmi? Ha aka, juda ham muhim. Ya ukam, xorba. Qalaysan, yaxshimisan? Solinglaring yaxshimi? Qani biz albom, tayyor bo'ldimi? Yo'q, albomimiz tayyor bo'lgani yo'q aka. Ya, nima chaqirding bo'lmasam? Haliki men shu kasbdan non yeyman. Xo'p. Tinchlikmi? Nimaga? Haliki siz ulinayotgan qiz
Nima? Nima men uylanayotgan qiz? Bir paytlar Kamol degan bola bilan rasmga tushgan edi. Tushunarli. Keyin nima qilding? Men tashqi berdim. Qo'rqqanimdan qildim aka. Keyin vijdonim qiynaldi. Qo'lim ham ishga bormay qoldi aka. Kechiring akajon. Uzr. Aytmasam yana 1-2 bo'lmay yurib rizqimni ayirish xohlamayman aka. Senda u balani nomeri bormi? Bor aka, bor. Ber menga. Xo'p. Mana aka. Mana shu nomer. Bo'ldi. Nima bo'lsa ham aytganing yaxshi bo'ldi. Faqat bu narsa ikkimiz oramizda qolsin, tushundingmi? Albomingizni ham tekinga qilib beraman aka. Pulingizni ham qaytarib beraman. Ey, pulingni beraman. Hamma narsa ham pulga bog'liq emas, tushundingmi? Insonda vijdon bo'lish kerak. Vijdonli bo'l ekansan. Aytganing yaxshi bo'ldi. Qaytib bunaqa ishlar qilmagin, tushundingmi? Xo'p aka, men aloqadaman. Faqat o'rtada qolsin, tushundingmi? Xo'p. Xo'p bo'ladi. Ishondim senga. Rahmat aka. A, kuyov bola. Nima gap, tinchlikmi? Nima gaping bor edi? Bu iflos. Maras. Sen o'zingni kim deb o'ylayapsan? Senin yaşaşka haqqın yok, çünkü mi? Öldürüp koyayım mı şu yerde? Seni Brown'un hayatı yaralışke. Nima haqqın var Brown'u muhakeme kılışke. Hayatta maksatın var mı senin? Göpür. Göpür. Brown'un namını bulgamakçı mısın? Menga qara. Bu ishlaring bilan nimaga erishmoqchisan o'zi? Birovning hayotini buzishga nima haqqing bor? Men hech kimning hayotini buzganim yo'q. Ertaga o'zingni singlingni mana shunaqa rasmlar tarqab ketsa nima qilasan? Uni meni ustimdan kulishiga nima haqqi bor edi? Men uni sevganman. Nima ota-onam bo'lmasa menda ayb? Yo ko'chada o'sganim aybimmi? Men bilaman. Kim bilan qayerda Fatima tash qildirganingni urasinlarni. Menga qara. Yonima. Bu seni tirichiligimi hech bil kerak senga o'zi. Menga qara. Pul ishlamoqchimisan? Pullarim, hamma narsam o'zimga yetarli. Men uni sevganim uchun shu ishlarni qildim. O, menga qara. Bu dunyo qaytar dunyo. Ertaga o'zingni qizing bo'ladi. O'zingni singillaring bordur. Ularni ham rasmlari tarqab ketib qolsa, ko'raman o'shanda ahvoling. Nima kechishini. Tushundingmi? Nima xohlaysan? Nima qilay? Nima qilsam tinch qo'yasan o'sha qizni? Shuni aytgin, men hammasiga tayyorman. Muxlisani baxtli qil. Nima qilamiz? Bu yer baxt uyi. Bu yerdan yoshlar nikohdan o'tishadi, zakstdan o'tishadi.
Bilasan mı muhlisi? Qayerda ishonch bo'lsa, o'sha yerda baxt bo'ladi. Sen menga boshida aytganingda shunaqa gaplar bo'lmasdi. Mayli, hammasi ortda qolgani rost bo'lsin. Men senga aniq ishonaman. Bundan keyin mendan hech narsani yashirmagan, xo'pmi? Xo'p. Ketdik bo'lmasa. Ketdik, yuring. Qarang, chiroyli ekan-a. Ha, zo'r.